Qarang, Javohir aka, hozir man sizga PUBG tarixida yagona bo'lgan 100-level kolleksiyali dunyodagi eng qimmat akkaunt ko'rsataman, aka. Tayyormisiz? Tayyorman. Tayyor bo'lgan bo'lsanglar, bolalar, videoga like bosib turinglar, qani ketdi. Akkauntni birinchi o'rinda, aka, IDsini yozib yuboramiz. Bu dunyodagi eng qimmat akkaunt Q8 ni akkaunt, aka. Kolleksiyasi nima deyapti, aka? Dunyodagi hozir eng qimmat akkaunt mana shunga Nechi pul? tegishli. 20 000 dollar bormi? Ya, aka, bu kamida bir 100 ta Malibu bersa kerak bu akkaunt puliga. 100 ta Malibu? Qarang, qarang, aka, bu akkaunt menga eng yoqqan tarafi, qarang, mana bunaqa qilasiz, tugamaydi. Tugamaydi, aka, ko'ryapsiz? Shu uni Tugamaydi. Jappa! Ja! Eng qiziqarli tarafi mashinalari, 104 ta mashinasi bor ekan. Просто bitta akkauntda 104 ta mashina, aka. Pochta, yangi pochta olmaganmi? Gaday? 100 ta beraymiga?